Assalamu alaikum dostlar. Bugünkü videomuzda Windows 10, 7, Windows 8 operasyon tizimlerini parolunu alıp taşlaştık oramız. Parolunu buzuşamaz. Parol kaçan mabada kompüterizde parolunu esinizden çıkarıp koysanız uşa payette parolu izde açı alış için kliyapımız bu videonu. Burada kompüterini buzup parolunu geçiş için emez bu narsa. Hop. Bizga bu uchun Windows 10, Windows 7 yoki Windows 8 da diski kerak bo'ladi yoki fleshkaga yuklangan variant kerak bo'ladi. Shu orqali biz kompyuterda parolni ochishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun Windows 10 diskini kompyuterga qo'yamiz. Ana ondan keyin kompyuterni perezagruzka qilamiz. Perezagruzit kompyuter. Kompyuter o'chib yonishida har xil operatsion tizimlar kompyuterlarda har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Meni kompyuterimda BIOSga kirish F2 bilan qilinadi. Yoki boot menu orqali ham tanlashingiz mumkin. Kompyuter yonishida F2 ni men bosib turibman, o'ynatib bosib turibman mana. Mana F2 ni bosib BIOSga kirib oldik. Bu yerdan Advanced menusga kirish uchun F7 ni bosaman yoki mana bu yerdan Advanced modni bosishim kerak. Okay. Bu yerdan boot degan qismiga kiramiz. Mana yuqori qismida boot. Ozgina pastroqqa tushamiz. Pastroqqa tushganda mana shu joydan boot option 1 degan joydan DVD-ROM'da tanlashimiz kerak. Mana menda DVD-ROM. Agar sizda qanaqadir o'sha fleshka bo'lsa, fleshkani tanlaysiz, birinchiga chiqarasiz, DVD-ROM bo'lsa, DVD-ROMni birinchiga chiqarasiz. Bu yerda F10 saqlab chiqib ketish ekan. F10 ni bosaman, mana F10. F10 ni bosganimizdan keyin mana shu oyna chiqadi. Bu yerdan yes bosamiz. Xolos, o'zgarishni saqlaymiz. Kompyuter qayta yuklanadi. Kompyuter fleshka bilan yoki disk bilan yonadi. Mana sistema hozir yuklanyapti, Windows 10. Mana shu joyda klaviaturadan Shift F10 ni bosishimiz kerak. Shift F10. Shift F10 ni bosgan paytimizda shunday qora oyna chiqadi. Bu yerda reg edit deb yozishimiz kerak latinchalab. Latin harflarida reg edit. Enter tugmasini bosamiz. Endi bu oynadan lokal mashinani tanlaymiz. Lokal mashina. Bu yerdan fayl zagruzit. Bu yerda etot kompyuter C diskni tanlaymiz. C diskdan Windows System 32 degan papkani topamiz. System 32. Buni ichida sam degan papka bo'lishi kerak. Config degan papka. Buning ichida sam faylini topamiz. Config papkasining ichidan sam faylini belgilayman. Открыть deb bosaman. Bu yerga ixtiyoriy bironta nom bilan yozish kerak. Men local past chiziqcha sam deb bosaman. Local sam. Okay deb bosamiz. Bo'ldi. Mana bu yerda local sam bor. Buni ichini ochib boramiz endi. Domains account users va bir F4 tanlaymiz. Bu yerdan F tanlayman. Mana shu joyda 38-inchi qatoriga 38 dan 11 ni o'chirib tashlaymiz. Delete bosish bilan orqa tarafga qarab o'chiriladi.
Birge fakat bir de uzun yazaman, uzun 10 yazıldı. Okey de basaman. Ve ben de şuradan lokal maşinaya kırıp, file, tak yok, ben de şuradan lokal samtan deyemen ve vigruzit tıklamız. Vigruzit, da, bol vigruzka buldu. Şimdi bu yerden bu oynan yaparız. Da, kompüter uçup onu yaptı. Uçup yanışı da yana BIOS'a kırıp, şimdi Windows'u bilen yanışını tanıla koyuşumuz gerek olalı. Bu payette F2'ni basıp duramız. Kompüter yanışı da. Şimdi F2 mende. F2 böyle yaptı. Sizde belki başka tükmadır. Advanced Mode. Okey. Yana Boot'a utamız. Boot'tan keyin pasraqqa tushamiz. Boot option'dan bir de Wind tanla koyuşumuz gerek. Ben de SanDisk Wind nomi Wind tanladım. Saklaş için F10'du basaman. Hani F10. F10. Bir de soru yaptı. Ha saklaşsız mı de yaptı? Ha saklayımız deken tugmanı basamız. Ana kompyuterimiz yandı. Şimdi bir de basadigan bo'lsak, ko'ryapsiz. İkkita foydalanuvchini ko'rsatyapti. Siz mana bunu hazır parolini bilmeysiz. Shuning uchun administratorni tanlab kirasiz. Administratorda kerakli fayllarni rabochiy stolni hosil qilish uchun biroz vaqt ketadi. Endi videoni ham sal qaltirab qimirlab turgani uchun uzr so'raymiz. Qo'lda ushlab turibmiz kamerani ham. Stoykamizda muammo bo'ldi ozgina. Tak, bu yerda prinyat. Начало работы. Buni X qo'yaramiz, buni ham yopib yuboramiz. Mana kompyuterimiz yoqib oldik. Kompyuterimiz ishga tushdi. Endi bir yerda korzinaga kiramiz. Korzinaga kirgandan keyin этот kompyuterdan управлениеni bosamiz. Управление. Bu yerdan локальные пользователи. Yana пользовательni tanlaymiz. Shu yerga kirib kirganingizda administrator bor. Keyin o'zingizda useringiz bor. Qaysi user sizniki bo'lsa, o'sha userda, misol uchun hozir menda paynetchi userda nomi. Buni men zadat parol qilamanda, ocholmay turgan foydalanuvchi hozir bu. Bosaman, bu yerga hech qanaqa parol qo'ymasdan okey deb bosadigan bo'lsak, parolni parol olib tashlanadi. Agar sizga parol kerak bo'lsa, bironta parol qo'yib ham qo'yishingiz mumkin. Okey deb bosaman. Men parol qo'yib o'tirmayman. Parolni almashdi. Endi shu joydan administratorni ustida mishka o'ng tomoni. Bitta narsaga e'tibor bering. Hozir men administratorni o'chirib qo'yaman. Siz mana buni parolni olib tashlamasdan administratorni o'chirib qo'ymang. Agar administratorni o'chirib qo'yadigan bo'lsangiz, yana ochilmay qolishingiz mumkin. Shuning uchun administratorni oldindan o'chirib qo'ymaysiz. Hozir men administratorni o'chirish uchun отключит учётные записи degan joyiga qo'yaman. Tichka va OK tugmasini bosaman. Tayyor bo'ldi. Endi kompyuterdan pusk bilan L tugmasini bosaman. Pusk L. Pusk L ni bosganimizdan keyin mana ikkita foydalanuvchi ko'rinyapti. O'zimizga kerakli bo'lgan foydalanuvchini tanlayman. YT. Mana o'zimizga kerakli bo'lgan foydalanuvchini biz ochib oldik. Mana shu tartibda siz o'zingizni esingizdan chiqarib qo'ygan kompyuteringizda parolini ochib olishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana bir marta aytaman, buni birovda kompyuterni parolini buzish maqsadida o'rgatmadik. O'zingizda bir yaxshi maqsadlarda foydalanishingiz uchun o'rgatyapmiz. Xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.